Uyg'onguvchi bog'larni kezdim, topay dedim qirdan izingni. Yonog'ingdan rang olgan dedim, lolazorga burdim yuzimni. Uchratmadim ammo o'zingni, sen bahorni sog'inmadingmi? Uzoqlarda zalvorli tog'lar xayolimni keldilar bosib. Kechdi qancha intizor chog'lar, vasling menga bo'lmadi nasib. Sensiz men ham bahor ham g'arib, sen bahorni sog'inmadim. Mana bugun Navro'zi olam, do'stlarimga gullar tutarman. Qaylardasan sevgili erkam, qo'limda gul seni kutarman. Umrim bo'yi chorlab o'tarman, sen bahorni sog'inmading. O'ng'irlarda sakraydi ohu, namatakda sava mitti jon. Qorliklardan siqqarilgan suv, daralarda uradi javlon. Nigohingdan faqat men pinhon, sen bahorni sog'inmadingmi?